Xohish yo'q. Bu normami? Buni aytishimdan oldin kommentariyaga o'z fikringizni yozing. Xohish kamayishi yoki haftada bir bo'lishi bu normami siz uchun? Videoni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman. Video oxirida sizlarga zo'r bonusim bor. Xo'p, bo'lmasa tushuntiraman. Xohish pasayishi bu norma emas. Bu birinchi navbatda psixologik sabab bo'lishi mumkin. Ikkinchisi gormonal fonning o'zgarishi. Ya'ni qaysi gormonlar? Birinchi navbatda erkak qiladigan testosteron gormonining pasayishi, prolaktin gormonining oshib ketishi, estradiol gormonining oshib ketishi. Estradiol bu ayollik gormon hisoblanadi. Agar sizda mana shu jinsiy aloqaga xohish pasayib ketgan bo'lsa, darhol hozir aytgan gormonlarimni tekshirtiring. Undan tashqari, siz mana shuni uy sharoitida to'g'rilashingiz mumkin. Ya'ni testosteronni oshirishingiz mumkin. Bu degani sizda jinsiy quvvat zo'r bo'ladi degani, jinsiy xohish oshadi degani. Buning uchun sizlarga kichkina mini darslik tayyorlaganman. Buning uchun profilimga o'tib, profilimdagi silka orqali operatorimga mini darslik deb yozib qoldirsangiz, atiga 10,000 so'm evaziga siz mana shu darslikka ega bo'lasiz. Lekin mana shu darslik ichida kamida $100 ma'lumot olasiz va uy sharoitida jinsiy quvvatingizni zo'r qilasiz. Bu videoni jinsiy quvvati past va xohishi pasayib ketgan do'stingizga yuborib qo'ying.